Assalomu alaykum aka uka katta xonadonlar, uydagilar, ballar, hammalari shumi Allohimga hamd sanolar, shukronalar olsun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Mani yaqin aziz birodarlar, hammalariga salom. Akalar, Fazliddin ukamizniki Do'stlik mahallasi Jizzaxga, Ulug'bek Andijonlik ukamizga mana Qo'yliqdan Jamshid akamga chiqib ketyapti kaptarlar. Bitta-bitta tekshirib olasizlar, xudo xohlasa. Mana Jamshid aka hammasi juvonacha. Aytganingizdek juvona beryapti. Hali to'qatib qo'yyapman-ku, videoni ko'rib maza qilyapman deganingizga mana juvonachalar beryapti mana. Bu bir tovoq bular aka, mana bu bir tovoq. Endi buni bilan buni bir tovoq aka. Mana buni bilan buni bir tovoq. Mana. Buni bitta o'zi aka. Mana. Endi hozir 5 ta kaptar beryapman aka, o'zingiz bilib shofir bilan gaplashtiraman. Xudo xohlasa ko'rib oling, hamma yoq joy-joyida soppa-sog' juvonachalar. Mana aka, Jamshid aka mana ko'rib oling aka, kaptarlar, juvonachalar hammasi. Hammasi juvona deganingizga o'zizga men eplab berib yuboryapman. Xudo xohlasa bag'ni eplab uchirsangiz, o'yinga kirgizib olsangiz tomosha qiladi. Burab-burab soladi endi ballar aka. Bexijolat uyalib qolmayman. Videolarimizni o'nglab rahmatni bitta like bosib qo'yaveringlar.